bir lo'li yigit bir qizni yaxshi ko'rar ekan. Hali qizi qishlog'iga ketdi, qarindoshli joyi bor ekan. Shu mehmon atoyi xudo deb mehmonxonaga joy solib berishibdi. Lo'li chol, lo'li kampir, o'g'il qizi, o'g'il qizi bir qator uyda yotar ekan. Tog'a qalaysiz. Shunaqa katta bo'lganmiz, to'g'rimi tog'a? Ilgari bitta uyda yotardik-a. Yotoqxona, oshxona, mehmonxona, mahoxona yo'q edi ilgari. Bolxona ham yo'q edi, to'g'rimi? To'g'rimi ayting? Ilgari qanaqa bo'lardi? Boylar bolxonaga, kambag'al molxonaga, to'g'rimi? Bitta uyda yotardik-a, tog'a. Bitta uyda, to'g'rimi? Xudo har yili ukka beradi, singil beradi, hech qiziqmasakamiz-a, qayoqdan keladi bular dunyoga? Hozirgilar hammasini biladi, hozirgilar. Hozirgi yosh bolalarni aldab bo'lmaydi. Bola onasidan so'radi. Onajon, men qanaqa tug'ilganman dedi. Onani o'zi harib, bolani harib demoqchi. Bir og'iz gap. Qornimni 9 oy ko'tardim, bolam, tug'ruxonada tug'dim. Menga dadang bilan ikkalamizga Xudo sovg'a qildi seni. Tamam. Seni laylay olib kelib tashagan. Kompyuterni biladi u bola, kompyuterni. Ingliz tilida gaplashadigan bolani sani laylay olib ketdi. Voy, eshik taqiladi. Qara kim ketdi? Bola chiqib ketib qaytib keldi. Laylay ketdi, kayf, kayf laylay. Xullas kalam, lo'li chol, lo'li kampir, o'g'il qizi hamma uxlayotibdi. Haligi sho'rlik lo'li oshiq yigitga alohida mehmonxonaga joy qilib berishgan, yaxshi ko'rgan qizi qayerda yotganini ko'rib olgan, qizimni taklif qilib ko'chada gaplashib o'tiramiz deb bechora yarim tunda kirib kelyapti. Qizi ko'rpasini ko'tarib oyog'ini qitiqlabdi. Qiz bolada. Kulsa lo'li chol uyg'onib ketdi. Nima bo'libdi? Uy, chiqib ketib qolgan. Qiz nima deyishini bilmay, shunga qiziq narsalar kirdida, shunga kulopma. Man seni enang bilan yashagandan beri hech kulmadim-da balam. Sen mani joyimga yot, o'rnimga. Man seni o'rningga yotay, zora mani tushimga qiziq narsalar kirsa. Lo'li chol qizi bilan joy almashib olgan. Yigit xabari yo'q. Qiz yotibdi deb o'ylab ko'rpani ko'targan. Lo'li cholli oyog'ini qitiqlabdi. Lo'li cholli qitig'i o'lganiga naq 44 yil bo'lgan. Sekin silab turib. Ota. Massaj yoqadimi erkak kishiga ayting? Yoqadi? Yoqadimi mana? Mana. Yoqadi? Yashang, rahmat. Hech massaj qildirganmisiz? Xuddi siz telefonlarini beraman, juda allabala massajda chiqqan hozir. U massajni olgandan keyin to'g'ri do'zaxga siprab ketdi, to'g'ri ketaverasiz. Astagfirullah, astagfirullah. Lo'li cholam jim yotganmish, botib bor ekan dedi. Sekin silab turib, bellaridan silab turib, bag'riga bir bosgan, "Pahedo!" deb otilib chiqib ketib qolgan, hamma uyg'onib ketgan. Haligi qizim, ha, ota nima bo'libdi? Qizim, seni tushingga kirgan mani qo'ynimga kiribdi, balam. Desa lo'li kampir, Xudo bir asrabdi sizni, chol debdi. Xudo asrasin hammamizni. Millatidan, irqidan tashqari, dinidan, e'tiqodidan tashqari. Tinchlik, omonlik bo'lsin, yurt tinch bo'lsin, xalqimizning boshi omon bo'lsin, yaxshiliklar bo'lsin. Ustoz san'atkorlar, qaysi millatga mansub bo'lishdan qat'iy nazar, yaxshi san'atkorni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Yuri Nikulin degan san'atkor bo'lgan, bilasizlar-a? Meni o'xshatishardi, siz Yuri Nikulinga o'xshaysiz deb. Mendan ham o'xshaydigani bor. Nega? Kafkas asirasi, operatsiya i, hali brilliant TV, hali qo'llar degan kinolarni ayalari ko'p ko'rgan ekan homilador vaqtda. Bolalari ham o'xshab qopti. Men ukam, kutib olasiz. Huzuringizda Botir Imomxo'jayev. Qarshilaringiz, marhamat. Bombardiya Kinguru Spir. Yangi yil muborak bo'lsin. Dekor o'tirmaylar. Qarshi chalamiz. Hop.
O'tmishda ko'p xotin olsa bo'lardi. Ilgari erkaklar baquvvat bo'lardi. Endichi ko'p xotin u yoqda tursin. Bittasini eplagan qandini ursin. Yomon bo'lmasdi xotining ko'p bo'lsa. Undan ham yaxshi umuman bo'lmasa. Yomon bo'lmasdi xotining ko'p bo'lsa. Undan ham yaxshi umuman bo'lmasa. Tug'ardi shu sabab erkaklar yerday yurardi endi chi ko'p bo'ladi ko'tarmas zamon erkaklar xijolat ranglari somon endi erkilgan xotin bo'ladi xotinni xor qilgan o'tin bo'ladi endi erkilgan xotin bo'ladi xotinni xor qilgan o'tin bo'ladi hammalar bor oilada bo'lar baraka Ularsiz tatimas to'yu maraka Gar qutlug' kelsa oq xotin oyog'i Bez problem yashaysiz zakonni biyog'i Erni erqilgan xotin bo'ladi Xotin yomon erlar o'tin bo'ladi Erni erqilgan xotin bo'ladi Xotin xot qilgan o'tin bo'ladi Erni soladi yo'lga yomoni aldaydi oladi qo'lga hushyor bo'lsa erkak chiqarmas boshga xotin yaxshi bo'lsa cho'p tushmas oshga erni erqilgan xotin bo'ladi xotin yomon erlar o'tin bo'ladi erni erqilgan xotin bo'ladi xotinni xor qilgan o'tin bo'ladi Qadasi pulimiz, g'ichara qiladi. Shuni qoqib qo'ying. Men senga duradgorman. Svet kuyib qolgan, lampochkani almashtirib qo'ying. Men senga elektrikman. Vodoprovodimiz yosh balani burnida oqayotibdi, to'g'ilab qo'ying. Men senga santexnikman. Erkak kishi qiladigan ish ayt. Nima? Erkak kishi qiladigan ish ayt. Erkakmanman. Yotoqxonaga kiring, aytaman, keling. Yotoqxonaga kiring, erkak kishi qiladigan ish aytaman, keling. Kega aytarsan, shoshib turibman, uzr. Qaytib kelsa, pul g'ichirlamas. I, lampochka yonib turgan. Vodoprovod joyida. Kim qildi? Qo'shnimiz qildilar. Hech pul berdik. Pul olmadilar. Salatga shinaman deganlar. Yo, ashula aytasiz dedilar. Yoki dedilar. Qaysi ashulani aytib berding? Men ashulachiman. Debdi xotini. Yoki osh qilib berasiz arag'i bilan degan ekan-da, osh. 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 Boshingiz omon bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Yarim kechasi. Lo'li chol, lo'li kampir uxlayotgan ekan, lo'li chol uyg'onib, vahido. Kimillopdi. Vahido, kimillopdi. Desa lo'li kampir ham o'rnilardan turib olib, Xidojon, kimillopdi yo, kimillopdi. Xidoga shukr, kimillopdi. Hay bandagi, zindagi, qilmal sharmandagi, yer kimillopdi, yer deb. 70 ga chiqqaningizda ham 7 muchingiz qimillab tursin. Bir xoch akamiz qarasalar Mana shunaqangi palma daraxtini tegida bir qora habash yotgan emish. Oldiga kelib, nima qilyapsan debdilar. Ha, yotibman, Xudoga shukr qilib. Shu banan daraxtini silkitsang bo'lmaydimi? Nima qiladi? Banan tushadi 3-ta 4-ta. Keginchi. Qo'yningga to'ldirib olib sotib kelasan. Ha, keginchi. Savat sotib olasan. Keginchi. Savatni ham to'ldirib bananga olib sotib kelasan. Ha, keginchi. Arava olasan. Aravani ham bananga to'ldirib olib sotib kelasan. Keginchi kamaz olasan. Pritsepi bilan. Kamaz, kamaz banan olib sotib boyib ketasan. Banan konservi zavodni qurasan. Oldi sotdi qilasan.
qo'shma korxonalar qurasan, millioner bo'lasan, boyib ketasan. Keyinchi yotasan, oyog'ingni uzatib, desali qora habash, ha hozir vaqt yotibman debdi. Bizikilar tirib tinchimaydi. Endi bir odam bor ekan, juda og'zi juda alatayekanda og'zi. Ikki gap o'rtasida, ha onangni. Ha. Ha. Ko'p so'kar ekan. Shuni hajga jo'natib yuboraylik, zo'r yaxshi odam bo'lib kelsa. Seni hajga jo'natamiz. Voy, meni hajga jo'natmoqchi bo'lgan. O'zimiz yonimizdan jo'natamiz. Jo'natib yuborishibdi. Haj marosimlari tugagandan keyin samolyot vatanimizga kelib to'xtagan. Hojilarimiz, hoji dada, hoji ayalarimiz oppoq ko'ylaklarda, oppoq ro'mollarda, oppoq tasbihlarni tashab, oppoq duppilarda tushib kelishyapti. Subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, vallohu akbar. Yurtimizga sog'-salomat keldik. Yetkazganingga shukr. Hammalari duo qilib tushib kelsa, haligi ulfatlari poylab turganimiz bizni hoji qani ekan deb tursa, u ham tushib kelyapti samolyotni zinasidan. Hamma oppoq. Bosh bint bilan o'ralgan. Qo'l oyoq gips. Shaqqa borib ham odam bo'lib kelmadingmi? Nima bo'ldi? Desa gapirib beryapti. Korochi borsam sxadnyak. Tupalla. Shaytonga tosh otadigan marosim bor ekan. Yig'ilib olgan odamlar azob. Hammasi o'zi gunoh qilgan, shayton kirayni tosh otayotibdi. 5 ta, 7 ta, 12 ta, 14 ta. Men milachitsa qilmadim-da kattaroq tosh olib. Otvorim mehmonxonaga qaytib kelsam, shayton turibdi sheriklari bilan. Menga qarab, "Ha, tvor o'zingnikiga otasanmi?" deb tepib tashlashdi. Astagfirullah. Astagfirullah. Xudo asrasin. Hojilarimiz sog'-salomat kelishsin. Duolarimiz mustajob bo'lsin. Yurtimizda yaxshi insonlar, yaxshi odamlar ko'paysin. Boshginasi omon bo'lsin. Bola darsdan keldi, barmog'i mana shunda. Dada so'radi, "O'g'lim nima qildi?" Ximiya darsida o'qituvchimiz bitta qorishmaga bitta qorishmani aralashtirib, plastmas qosiqda aralashtiruvdilar, erib ketdi. Men barmog'imni tiqib aralashtirdim. Shundan beri bukilmayapti. 2 soat bo'ldi, bukilgani yo'q dada. Siz dadasi. Shu qorishmani uyga olib kela olasanmi o'g'lim debdi. Mumkin emas dada. 1000 so'm beraman, 1000 so'm. Shu qorishmani olib kelasanmi? Ha debdi. Ertasi kuni qorishmani ko'tarib kelib, "Bering 1000 so'm" desa, "O'g'lim, sen uxlaganmi? Yastig'ing tagiga qo'yib qo'yaman. Ertalab olib ketaverasan maktabga." Bola ertalab yastig'ini ko'tarib qarasa, 1000 so'm, 2000 so'm. Yana 1000 so'm. Dada, 3000 ku, ol. 1000 so'mni onang 1000 so'mni men qo'shdim. O'qituvchini ham rozi qilinglar. Dada lavzda turmasa ekan-da, lavzda turmasa ekan. Chet elga uchib ketayotgan ekan samolyot. Shu jungli o'rmonlarida halokatga uchrab, yovvoyi odamlar ketdi. Yaxshi hech kim yo'q ekan. Ikkita uchuvchi. Keling, bitta styuardessa qiz bor ekan. Debdi bolalari. Ota bola kelgan yovvoyi odamlar. Mana, mana, mana. Mana bitta uchuvchini ko'rsatsa, buni debdi nonushtaga yeymiz debdi dadasi. Ikkinchi uchuvchini ko'rsatsa, buni peshinda yeyiladigan nima deydi? Tushlik deydimi? Ha, tushlikka yeymiz debdi. Shtardessa qizi oyog'idan sudrab kelib, "Buni kechki ovqatgami?" desa, "Yo'q, kechki ovqatga onangni yeymiz" deyishdi.